tın kırsın bıçakla. Kadın kırsın bıçakla. Azor bir mi? Tırnakta. Olmazsa da ben Türkiye'yi bu şeyden benim alıp Şu keyinchalik tayyor filtrlar chiqmasmikan, ha, shunda yuzga qo'yib turib boradigan biron bir joyga. Mana svet o'chib qoldi. Hozir qanaqa bo'yanaman, qanaqa kiyinaman? Ashnaqa. Bo'yanmayman, kiyinmayman. Svet o'chganda nima bilan shug'ullanish mumkin? O'sha ish qilaman. Hammani ham qo'ldan kelmaydi. Mana shu faiz hech qachon sizni tark etmasin. Har doim Alloh o'zi qo'llab-quvvatlasin, faizingizni bersin. Mana shu konsertlarni boshlab yopsizmi? Bundan keyin konsertlarim hammasi xayrli bo'lsin, ilohim ukajonim. Ota-onangiz rohatingizni ko'rib yursin. Turmush mana rosa xursandman. Ayolingiz bilan tanishdik. Qo'sha qariyalar, farzandlar rohatini ko'ringlar. Olovdan siz ham charchamang. Bundan keyingi qancha san'atkorlarning konsertlarini mana shunaqa chiroyli qilib o'tkazib bering hammasini. Muborak bo'lsin bugungi kun. Sog' bo'linglar. Mendek oshiq g'aribni uyingizga taklif qiladigan kunim bor ekan, masalan. Siz g'aribmisiz? Siz-a? Mashinangiz bor. Ishingiz bor. Pullaringiz bor. Shunday odam g'aribmi? Shunday odam g'arib deyiladimi? Meni ko'ringlar. Meni ko'nglim g'arib. Yaxshi, unda shu ko'nglingizni o'zim bir joyga chiqib qo'ya qoling. Taqilladi. Kimnidir chaqirganmisan menga? Yo'q. Hozir qarab ko'ray-chi. Sanjar tayyor turish, gapiramiz. Sizani Chotki TV'da chiqqan artist taniysizmi? Qaysi? Mana trendda chiqib ketdi, yulduzlar hamma mana. Ish kerak, sevilish kerak. Kerak bo'lsa kunora seks bo'lish kerak. Kunora deydi. O'sha menmi? Yo'q. Kunora sizda bo'pti. Siz shu soha bo'yicha mutaxassissiz. Hozirgi kunda juda ham ko'pchilikni qiynayotgan savol. Soch, tuk, jun qayerda o'sadi? Ha, juda ham dolzarb mavzu. Balki bu hammani qiziqtiradi, lekin hech qanday bu savolni berishmagan. Soch bu boshda o'sadi. Tuk bu odamni badanida o'sadigan narsa. Ha, junga kelsak, jun albatta insonni avratida o'sadigan narsani jun deyiladi. Ha, demak farqi bor ekan deb tuk bilan jun. Albatta farqi bor. Lekin buni ko'pchilik ajrata olmaydi. Bu xonada mana sizdan bilib oldingiz, ma'lumot. Ha, bilib qo'yinglar.